Samarqandga olib chiqamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum Instagram sahifamizda taniqli bo'ldingiz. Instagram sahifamiz 60 mingta bo'lsa, bir oy ichida nima qilib bera olasiz yana? Yana o'sha o'yinimni takrorlab beraman. Mast ayladi, sarmast ayladi. Instagram sahifamiz mana shu oyda 60 mingta bo'lsa, biz uchun nima qilib bera olasiz? Har shanba ishlab beraman. Assalomu alaykum. Bagira opa, Instagramimiz hozir 57 mingta. Bir oy ichida 60 mingta bo'lsa, obunachilarimizga nima qilib bera olasiz? Obunachilarimiz uchun bitta chiroyli dizayndagi kiyim chiqarib beramiz. Oho, zo'r chiqdi, rahmat. Zo'r shirinlik olib berasizlar. O'shani maza qilib yeb beraman. Endi Instagramimiz 60 mingta bo'lsa, man bahona qilmay yeydi. Biza 60 mingta bo'lsak, ishchilarimni syurpriziga, Xudo xohlasa, Samarqandga olib chiqamiz. Ko'rdinglar, ishchilarimiz sizlar uchun hamma narsa qilishga tayyor. Endi tez 60 mingta bo'lmasa bo'lmaydi, chunki buni natijasi menga ham qiziq bo'ldi.